Bonito Kids – широкий ассортимент детской одежды. Ассаламу алейкум, азиз достлар! Хазыр біз мехмахана худудыдеги вилла, яни хоули джой, ина курстамыз. Bu mehmonxonaning avvalgilaridan farqli tomoni shundaki, alohida-alohida villalardan iborat. Sayyohlar uchun ijaraga beriladigan bu joylarda hordiq chiqarish uchun barcha qulayliklar mavjud. Bunga o'zingiz guvoh bo'lasiz. Villani, hovlini sayyohlarimiz ijaraga olishlari mumkin. Agarki oddiy tipdagi, xildagi mehmonxonadan charchashgan bo'lsa, oilaviy, ko'pchilik bo'lib kelganda bu bunaqa villalar juda ham qulay. Birinchi tomoni shundaki, bu yerda hech qanday begona insonlar bo'lmaydi. Shu yerda yashovchi insonlarni o'zi turadi. Mana ko'rib turishingiz mumkin, mehmonxonani qismi, ovqatlanadigan qism, oshxona. Oshxona bilan tanishtiring. Gaz plita bor. Mana shu yerda milliy ovqatlarim pishiriladi. Muzlatgich bor, hamma narsa bor. Albatta. Bu gaz plita elektr plitasi ekan. Shuni aytib o'tish kerakki, agar ijaraga oluvchi, sayyoh, misol ikki xili bor villani. Mehmonxona hududidagi va shaxsiy villalar. Shaxsiy villalarda elektr energiya hisobi alohida to'lanadi. Phuket orolida bu juda ham qimmat, narxi o'shanga e'tiborni qaratishingizni so'raymiz. Bu villani ikkinchi qavati ham bor. Ikkinchi qavati bilan Firzaxon siz tanishasiz. Men esa hovliga chiqaman. Villaning ikkinchi qavati ochiq ayvonli yotoqxonalardan iborat bo'lib, juda ham shinamligi va qulayligi bilan e'tiborni tortadi. Ko'rib turganingiz esa ushbu villaning hovli qismi. Hovliga chiqishingiz bilan ko'z o'ngingizda go'zal manzara namoyon bo'ladi. Chiroylikina hovli. Bemalol katta oila bo'lib yashab dam olsa bo'ladi. Basseyn. Va asosiysi villalar mana shu ko'l atrofi bo'ylab joylashgan. Ko'ldagi nilufar gullar esa manzaraga yanada chiroy berib turibdi. Ko'rgan kishining bahri dili ochiladi. Shuning uchun ham har bir inson bir bora bo'lsa-da mana shunday joylarga sayohat qilishi kerak deb o'ylayman. Bu yerda Phuket tabiatiga mana shunday ajoyib va go'zal manzara ochiladi. Chiroyli juda ham. Oilaviy kelib dam oladigan sayyohlarimiz uchun mana shu villaning qulayliklari juda ham ko'p. Ayniqsa mana shu go'zal tabiat, chiroyli manzara, soya, salqin joylar kishiga yana ham zavq bag'ishlaydi. Bu villada hech kim sizga xalaqit bermaydi. Atrof tinch va sokin. Basseynning muzdek suvlarida miriqib cho'milishingiz, tropik o'simliklarga boy tabiatni istagancha tomosha qilishingiz mumkin. Villalarning maydoni juda ham keng bo'lganligi uchun hudud ichida sayyohlarga mana shunday transport vositasi xizmat ko'rsatadi. Azizlar, biz hozir ajoyib bir joyga sayr qilish uchun yo'l oldik. Ko'rib turganingiz Phuket orolidagi Kao Prateo milliy botanika bog'i. Bog'ning o'simlik va hayvonot dunyosi juda ham boy. Bu yerlar o'zining yovvoyi egzotik tabiati bilan sayyohlarning e'tiborini tortadi. Juda ham soya salqinli hamda daraxtlari zich joylashgan bog' ekan. Ochig'i bu yerlar biroz qo'rqinchli, xuddi ko'priklari qulab tushadigandek. Bu gaplar bilan tomoshabinlarni xavotirga solib qo'ymang yana, chunki sayyohlarning xavfsizligini ta'minlash maqsadida qat'iy choralar ko'rilgan. Shunday deysiz kuya, baribir xavotirimni yenga olmayapman. Filmlarda ko'rgan jungli o'rmonlarining o'zginasi. Bilasizmi, mana shu botanika bog'ida sayyohlar o'zlarini qiziqtirgan milliy bog' haqidagi barcha savollarga to'liq javob olishlari uchun ma'lumot beruvchi markaz tashkil etilgan. Sharsharani oldidami? Qayerda baqiradi? Aziz do'stlar, biz Phuket orolining Kao Prateo milliy bog'idamiz. Azizlar, bu Phuket tog'undan 20 km uzoqlikda yer milliy bog' maydoni 22 kvadrat kilometr. O'simlik dunyosi, jonzotlari turi juda ham ko'p. Yana bir e'tiborga oladigan jihat shundaki, bu
hududda, Moxi hududida ikkita oroldagi eng katta sharshara mavjud. Ularni nomi Bangpe va Tongsay. Tomosha qilamizmi? To'xtang, baqirib oling. Oz baqirmayman deyotgan. Muhorlar chiqadi deysiz-ku, mana ham baqirib oling. Sharsharalarning suvi doimo muzdek. Tongsay sharsharasi bilan Bangpe sharsharasini 8 kilometrlik ekzotik o'simliklar oralab o'tgan yo'lak bog'lab turadi. Yo'lak bo'ylab kam uchraydigan tropik o'simliklarni ham ko'rishingiz mumkin. Menga yoqqan joyi shu bo'ldiki, Bangpe sharsharasi yaqinida restoran barpo etilgan ekan. U yerda sayyohlar shirin taomlardan tanovul qilib, sharsharaning go'zalligidan zavqlanishlari mumkin. Aziz aka, keling yaxshisi bog'ning o'ziga xos tomoni haqida gapirib o'tamiz. Ha, aytgandik. Bu milliy bog' yer yuzasida yo'qolib borayotgan jonzotlarning yashashi hamda ko'payishi uchun so'nggi bog' hisoblanadi. Uning o'rmonga o'xshash tabiiy ko'rinishi saqlab qolinganligi va milliy bog'ga aylanganligining sababi ham shu. Tayliklar tabiatga shunchalar mehribonki, hattoki bog' ichida ko'rib turganingizdek, o'simlik va jonzotlarni parvarishlash hamda ularni davolash markazini tashkil etishgan. Bu yerda ko'plab qiziqarli jonivorlarni ko'rishingiz mumkin. Ular uchun yaratilgan sharoitlar esa albatta tahsinga loyiq. Phuket orolidagi eng katta sharshara Bangpe yaqinida ajoyib fillar qishlog'i bor. Va bu qishloq sayyohlar uchun xizmat ko'rsatadi. Sayyohlar bu yerda mehribon va aqlli jonzot bo'lgan fillar bilan birga suratga tushishlari ham mumkin. Biz hozir Milliy botanika bog'ining ekzotik tabiatini tomosha qilish uchun fillar ustida sayrga chiqdik. Shuni aytib o'tish kerak, mana shu g'aroyib fillar qirilib ketish arafasida. Ularni asrab qolish va ko'payishi uchun Milliy bog' ma'muriyati barcha imkoniyatlarni ishga solgan. Ahamiyat bering azizlar, fillarni asrab qolish va ko'payishi uchun xushmanzaraga ega bo'lgan aynan mana shunday tabiiyligini saqlab qolgan o'rmon tanlab olingan. Bu yerda abadiy yashil daraxtlar hisoblangan giveya bambuklari hamda ekzotik orxideyalarni ham uchratish mumkin. Fillar ustidagi sayrimizni tezroq yakunlashga qaror qildik. Sababi, oldinda kutayotgan yana bir ko'ngilochar jarayon biz uchun qiziqroq tuyuldi. Avvalo, biz tayliklarning urf-odatlariga amal qilgan holda fillar uchun bananlar sotib olamiz. Tailand aholisi uchun fillar muqaddas hisoblangani bois, ularga yegulik berish alohida ahamiyatga ega. Ular fillarga ozuqa berish inson vijdonini tozalaydi degan tushunchaga ega. Firuzaxon, umuman olganda, har qanday jonzotni ovqatlantirish yoqimli mashg'ulot. Nazarimda har bir inson jonzotlarni ovqatlantirayotganda o'z mehrini ulashishi tabiiy hol. Bu bilan Aziz aka o'zlarini men shunaqa mehribonman demoqchilar. Ha, yashang. Tushungan odamning sadaqasi ketsang arziydi. Har doimgidek gapga ustasiz. Ha, o'zingiz ham qolishmaysiz. Ana endi sayohatimizdagi biz oshiqayotgan ko'ngilochar dasturga navbat keldi. Tan olish kerak, meni kuchli hayajon va qo'rquv bosmoqda. Lekin ishonamanki, bu ishni uddalayman. Sherigimning kuchli hayajoni bekorga emas. Biz hozir Feruzaxon bilan birgalikda hech kimning ko'magisiz umrimizda birinchi bor mana shu bahaybat fillarni cho'miltiramiz. Ha-ha, azizlar. Cho'miltiramiz. Bu juda ham qiziq bo'lib, kishiga o'zgacha zavq bag'ishlashiga shubha yo'q. Unday bo'lsa, marhamat Feruzaxon, sizdan keyin. Boshqacha tushunmang. Aziz aka fil bilan birgalikda hovuzga tushishga qo'rqqani uchun emas. Meni juda qattiq hurmat qilganidan birinchi bo'lib hovuzga tushishimni taklif qildi. Ha, mayli. Ishqilib suv muzdek bo'lmasa bo'lgani. Xavotir olmang. Suv muzdek bo'lsa ham kun juda ham issiq. Uning ustiga fillar ham issiqqina ekan, ha? Shamollab qolmay deyman-da. Ishonchim komilki, siz hattoki tegirmondan ham butun chiqasiz. Sizga hazil bo'lsa bo'lgani. Aziz aka, men tomonga yaqinroq kelmaysizmi? Ha, hovuzning o'rtasini egallab olibsiz-ku. Menga hovuzning chetrog'i ham bo'laveradi. Tortishgandan ko'ra keling, yaxshisi tomoshabinlarimizga tayliklarning fillar haqidagi qadimiy afsonasini aytib bersak. Yaxshi fikr. Bu juda ham qiziq afsona. Afsonalarga ko'ra, qadimda fillarning qanoti bo'lib, ularning quloqi va burni kichkina bo'lgan ekan. Kunlarning birida fillardan biri parvoz qilib yurganida, o'rmon ichidagi zilol suvli hovuzga ko'zi tushadi. Xuddi hozir biz fillarni cho'miltirayotgan hovuzga o'xshagan. Fil o'z chanqog'ini bosish uchun hovuz yoniga qo'nadi. Shu vaqt hovuz tubida uxlab yotgan timsoh uyg'onib ketib, filga hamla qiladi.
13 asr va 12 yil davom etgan olishuv natijasida ortiq madori qolmagan fil afsonaviy Bhagavandan yordam so'raydi. Bhagavan hovuzda cho'kib borayotgan filga yordam berish uchun uning burnidan tortadi. Filning burni cho'zilaveradi, cho'zilaveradi, ammo foydasi bo'lmaydi. So'ng filning qulog'idan tortadi. Qulog'i ham cho'zilaveradi, lekin foydasi bo'lmaydi. Shunda Bhagavan filni qornidan dast ko'tarib, timsohning changalidan ozod etadi. Lekin timsoh filning qanotlarini yulib olishga ulguradi. Natijada esa fil biz bilgan hozirgi kundagi ko'rinishga kiradi. Bu albatta bor yo'g'i bir afsona. Shunday qilib, fillar qishlog'iga qilgan sayohatimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bu yerda bir dunyo taassurotlarga ega bo'lib, sayohatimizning navbatdagi ko'zlagan manzili tomon yo'l olamiz. Aziz tomoshabinlar, bizdan uzoqlashmang. Zero Phuketning hali biz ko'rib ulgurmagan qiziqarli nuqtalari talaygina. Sagna daryosi bo'ylab sayohatimizni davom ettiryapmiz. Bu yerda bugun havo juda ham salqin, mayin shabada esmoqda. Oqingizda aksiga kelyaptilar. Phuket orolidagi Sagna daryosi 7 kilometrdan keyin Adaman dengiziga borib quyiladi. Daryo yoqalab esa juda ham g'aroyib daraxtlar va tropik o'simliklar o'sib yotibdi. Bizni hayron qoldirgani banyan daraxtining o'ziga xosligi bo'ldi. Ular daraxtlardan biri bu banyan daraxti. Banyan daraxti o'sib, uni shoxlar yerga tushib, agar yerga borib yetsa, shox o'rniga o'sha ildiz bo'lib boshqatdan daraxt bo'lib chiqargan. Demak, daraxtni ochadi, o'sadi, yerga borib o'shani o'zi shoxi o'zi ildizga aylanib, yana boshqa daraxt bo'lib, mana shunaqasiga ketaverar ekan. Zanjir bo'lib. Mana zanjirlar banyan daraxtini zanjirlari. Biz hozir daryoning chakalakzorga aylangan qismini tomosha qilamiz. Mana qayrimiz kapitan hozir to'xtadilar. Bizni ko'rsatyaptilar ilon borligini. Ilonga o'xshamayapti to'g'risi. Qimirlamayapti ham. Kelib-kelib mana shu yerda to'xtadi-da, o'shanga unchalik ishonmayapman. Qayerdan bildi ekan endi shu yerda ilon borligini? Lekin endi qolar. Keldilar. Xonim. Shlapali xonim. Ilonni ko'rdim. Nimaga qo'rqaman? Tap etib tushsa nima bo'ladi? Chaqadi bu, chaqadi deymanmi? Yo'g'i, ilon ham chaqadimi hech zamonda? Ketaylik. Mana shu qamishdorlar, daraxtzorlar bo'ylab tobora ichkariga kirib ketyapmiz. Meni biroz vahima bosishni boshlayapti, chunki bunaqa manzarani faqat kinolarda ko'rardim va hozir bizga mana shu yerda istiqomat qiladigan, yashaydigan aholini aytishga qaraganda, bu daryoda juda ham ko'p ilonlar bor ekan. Hattoki ilonlar daraxtlarning tepasida, daraxtlarda ham yurishibdi. Hozir o'z ko'zim bilan ko'rdim. To'g'risi bilmadim, yana qancha ichkariga kiramiz. Juda ham qo'rqinchli. Hayron qolayotganim bejiz emas. Mana shu daraxtga 120 mil bo'lgan ekan. Boshlanishi nargi tomondan mana shu yergacha. Phuketning tabiati juda ham boy va o'ziga xosligiga yana bir bor amin bo'ldim. Ularni bir-biriga yopishtirib, bilan ularni tomini mana
Ma'lumot o'rnida shuni aytib o'tish kerakki, bu yerda qushlarning 100 dan ortiq turi bor ekan. Bunday manzaralarni ko'rib, zavqlanish bilan birga o'ylanib qolasiz. O'ziga xos sirli manzara. Balkim bu yerlar bizga begona bo'lgani uchun ham hayrat bilan tomosha qilayotgandirmiz. Lekin bizga qo'rqinchli ko'rinayotgan mana shu chakalakzorlar aholi uchun oddiygina bir soya salqin joy bo'lsa kerak. Aks holda bu yerlarda yashamagan bo'lishardi. Nima bo'lganda ham bu sayohat biz uchun o'zgacha sarguzasht bo'ldi. Elimir второй круг. Да, выходи аккуратно. Mana aylanib o'tdik. Kattakon rahmat. Thank you very much. Thank you. Thank you. Rahmat. Sağ bo'ling. Rahmat. Good luck to you. Okay. See you. Thank you. Biz hozir ijodiy guruhimiz bilan birgalikda Phuket orolidagi ekstremal attraksionlarga boy bo'lgan park tomon yo'l oldik. Bu attraksion Hanuman dunyosi deb nomlanadi va parkda sayyohlar tropik jungli va qadimiy daraxtlar oralab ekstremal parvozlarni amalga oshirishlari mumkin. Sayohat 3 soat mobaynida davom etadi. Lekin avval har bir sayyoh parkning qonun-qoidalari bilan tanishib chiqqanidan so'ng sog'ligini sug'urtalovchi shartnoma qog'oziga imzo qo'yadi. Bu albatta sayyohlarning xavfsizligini ta'minlash uchun. Parvoz esa maxsus kiyimlarda, instruktorlarning hamrohligida amalga oshiriladi. Hozirdanoq xavotirga tushyapman. Oldinda bizni nimalar kutayotganligini bilmayman. Xavfli parvoz ekanligini bilganimdan keyin ochig'i meni qo'rquv chulg'ab oldi. Xavotirlanmang. Men yoningizdaman-ku. Rahmat, yaxshiyam siz borsiz. Muhimi instruktorlarning ko'rsatmalariga amal qilsangiz bo'ldi. Qo'rqib ketdim. Firuza, tayyormisiz hammasi? Ha, tayyor, joyda. Ha, qo'rqyapsizmi? To'g'risi qo'rqayapman. Xotirona, hammasi joyida. Mana bu yaxshi, xavfsizligingizni ta'minlaydi. Hech narsa qilmaydi. Mana malikali odamlar sizga maslahatlar berishdi, hammasini tushunib oldingiz. Mayli. Yaxshilab ushlab olasiz. Nima bo'lganda ham sug'urtamiz bor-ku. Sug'urtangiz bor? Yaxshi, to'g'ri. Nimaga kulasiz? Yo'q, to'g'ri, sug'urtamiz bor bizda. Albatta. Odam o'laman, siz kulasiz. Okay, so. Mana hozir parvoz bo'yicha instruktorlarimiz o'zlarini bizga tanishtirib o'tishmoqda. Hamda parvozimiz xavfsiz bo'lishi uchun o'z ko'rsatmalarini aytib o'tyapti. Следующий. When you will fly on the zipline. Your guide will kerak bo'ladi. Tepaga chiqqandan keyin hammas esimdan chiqib ketadi, hayajonlanganimda. Qo'rqmanda. Xavotirim tobora oshib boryapti. Feruzaxon, hech ham xavotirlanmang. Bor yo'g'i 16 metr balandlikdan 500 metr masofaga soatiga 40 km tezlikda parvoz qilasiz. Bo'ldi. Adizaka, bu tinchlantirishning yangi yo'limi yoki battar qo'rqitmoqchimisiz? Agar bilsangiz, bu kanatlar 300 kg og'irlikni ko'tara oladi. Shuning uchun xotirjam bo'ling. Gaplaringiz xavotirimni yenga olmadi-yu, lekin rahmat. Osh bo'lsin. Ramayana kinosini eslab. Keyin Superman, no? Xo'sh, navbatimiz keldi. Feruza, ha? Xafasiz. Qulog'imni miyamni yedingizmi? Chiqaman. Chiqaman, parvoz qilaman deb. Bo'ldi, endi ortga yo'l yo'q. Balandligini qarang. 16 metr. Balandlik. Qo'rqatma. Biz o'zingizga ishonadigan shonchi bir baland. Uzilib ketsa, kim javob beradi? Uzilib ketmaydi. Bilmaydi-ku, baribir. Uzilib ketsa, tishingiz bilan kanatni to'xtating. O'zim qaltirab turibman, ya'ni unaqa qilmang. Odatda ayollarga birinchi yo'l berilardi. Bu safar tinchgina o'zim boshlab beraman. To'g'risini aytsam, endi o'zim ham qo'rqishni boshladim. Опа,
Va nihoyat, eson-omon yetib keldim. Haqiqiy adrenalin qoyil. Yuragim taki-puki bo'lib ketyapti. Qani endi tush ko'rayotgan bo'lsam-u uyg'onib ketsam. Rostini aytsam, bu parvoz hech ham tugamaydigandek edi. Ishonish qiyin. Nahotki uddaladim. Xursand bo'lishga shoshilmang. Bu hali holvasi. Rostini aytsam, menga yoqdi. Qo'rquvdan ko'ra qiziqishim ustun kelmoqda. Bundan keyingi parvozga ham ruhan, ham jismonan tayyorman. Demak, ham ruhan, ham jismonan tayyorsiz. Ha. Xavfli burilishlardan katta tezlik bilan parvoz qilayotganingizda fikringizdan qaytmasangiz bo'lgani. To'xtatinglar. Qanday qilib, Firuza? Ruhiy jismoniy tayyorgarlik qayerda qoldi? Birinchisidan ham ko'ra bu juda ham qo'rqinchli ekan. Sal o'zimga kelib oling. Ana endi xanumanlarning xanumani uchib kelmoqda. Bay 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 bay, bu tayyorgarlikni qarang, bu parvozni qarang. Ana endi bitta baqiriq. Ma, Adiz aka. Oyam istemadim. Kallam deb boshim deyib ketishiga ozgina qoldi. Bunday attraksionlardan keyin biroz dam olib o'zimizga kela olmasak bo'lmaydi. Gapingizga qo'shilaman, rostini aytsam, madorim qolmadi. Xo'sh, Firzaxon, sizga yoqdimi? Xanuman World'dagi bu nima ekskursiya dasturi? Juda ham. To'g'risini aytsam, birinchi attraksiondagi adrenalin olib mazza qilib tushaman degandim, lekin ikkinchi rollerda nafasim ichimga tushib ketdi. Rostdan juda ham qo'rqinchli ekan. Boshim tegib ketishiga sal qoldi. Oxirida tushmasam o'z bechalab to'xtatinglar, to'xtatinglar deb baqiraman. Koshki kimdir tushunsa. U yerda ozgina xavfliroq bir joylar bor ekan, burilishlarda. Endi shu adrenalinni juda bir ko'p miqdorda xohlovchilar uchun juda ham yaxshi attraksion. Yaxshi attraksion, lekin xavfli. Juda ham xavfli, aytib o'tish kerak. Bu Hanuman World dasturi umuman olganda 3 soat davomida bo'lib o'tadi. Buni ishlarda 15 ta parvozlar, jumla bo'ylab yarim soat sayohat bo'ladi. Ovqatlanib olishadi, tushlik qilib olishadi. Juda ham yaxshi ekskursiya dasturi, lekin ozgina xavfli tomonlari ham bor, shuni aytib o'tishimiz kerak. Har bir sayyoh o'zi uchun o'zi hal qilib olishi kerak. Lekin mana shu attraksionda arqonda emas, boshqa narsa o'ylab topish kerak. Qanaqadir qimirlatmaydiganmi, aylantirmaydiganmi? Sizning g'oyalaringizni albatta o'ylab ko'ramiz va keyingi kurslarimizda ko'rsatamiz deganmiz. Hazirlashyapman. Xullas, Hanuman World'dagi bu sayohatimiz juda chiroyli, yaxshi davom etdi. Mana oyoqlarimiz ham jarohat bo'ldik, ozgina. Ha, Adiz aka qattiq jarohat oldilar bugun. Hech narsa qilmaydi. Erkak kishi. Bo'lib turadi. Ha, ha. Siz ham yaxshilab yig'lab oldingiz boya, qo'rqib. Taassurotlar olam-olam. Yaxshi, chiroyli o'tdi Hanuman World'dagi ekskursiyamiz. Attraksionga navbat boylab turganlar talaygina. Oz bular nima kutayotganini bilmayapti-da shunda. Bu sayyohlarga parvozlarida omad tilab, biz esa keyingi manzilimizga yo'l olamiz. Azizlar, agar sizlar ham kuchli adrenalin chinavandasi bo'lsangiz, Hanuman dunyosi attraksion parkiga tashrif buyuring. Hurmatli tomoshabinlar, sizlar uchun yana bir qiziqarli joyni namoyish etmoqchimiz. Lekin avval salomatlik umr garovi degan naqlga amal qilib, jarohatlarga malham qo'yamiz. Yaxshiyamki, sog'ligimizni sug'urtalaganmiz. Shuning uchun barcha tibbiy xizmat xarajatlarini sug'urta kompaniyasi to'lab beradi. Sozikap. Avvalo ro'yxatdan o'tishimiz shart. Bu butun dunyo standartlaridan biri. Mana hozir hamshira bizni shifoxona xizmatlari va narxlari bilan tanishtirib o'tmoqda. Xizmatlar va ularning narxlari haqida ma'lumot olib bo'lgach, Adiz akani shifokor qabuliga yuboramiz. Aytib o'tish kerakki, bu yerda bemorlarga xizmat ko'rsatish a'lo darajada ekan. Azizlar, Phuket orolidagi xavfli attraksionlarga tashrif buyursangiz, sizlar ham o'z sog'ligingizni albatta sug'urtalab oling. Bu o'zingiz uchun foyda.
barcha tibbiyot xizmatlarini sug'urta kompaniyasi to'lab beradi. Is finished. Thank you. Uxlab qoldi. Kechiring, juda ham charchadi. Uxlab qoldi. Biz o'ta qamaymiz. Yo'q, uxlab yuring. Hammasi joyida. Hozir sug'urta polislarimizni beramiz va yo'limizda davom etamiz. Marhamat. Mana bo'ldi. Aha. Juda ham yaxshi bo'ldi. Ajiz akaning jiddiy jarohati tufayli ularni mehmonxonada qoldirib, ijodiy guruh bilan birgalikda Pukettdagi sayyohlarning mehr-muhabbatiga sazovor bo'lgan Nemo delfinlari deb nomlangan delfinariyga tashrif buyurdi. Sizga keldim. Ko'rib turganingizdek, bu yerda sayyohlar juda ham ko'p. Bugun mana shu yerda delfinlarning ajoyib shousini ko'ramiz. Delfin shousi nafaqat qiziqarli va zavqli onlarni bag'ishlaydi, balki mana shu shou orqali delfinlar bilan yana ham yaqinroq tanishish imkoni bo'ladi. Bu yerda 5 ta delfin va 2 ta dengiz mushuklari o'z mahoratlarini namoyish etishadi. Aytib o'tish kerakki, delfinlar juda ham aqlli va mehribon bo'lishadi. Delfin shousi dengiz mushuklarining ajoyib o'yinlari bilan boshlandi. Mendagi ma'lumotlarga qaraganda dengiz mushuklari va mana shu delfinlar Ukrainadan olib keltirilgan ekan. Dengiz mushuklari ham juda ham aqlli jonzotlar ekan. Hozir ko'rib hayron bo'lib, shunaqa ajoyib o'yinlarni ko'rsatyapti. Hattoki raqsga ham tushyapti. Dengiz mushuklarining bajarayotgan harakatlarini ko'rib hayron qolasiz. Kayfiyatingiz ko'tariladi. Bu juda ham qiziq. Ularning sayyohlar oldiga kelib yuzlaridan o'pib qo'yishlari esa tahsinga loyiq. Bilasizmi, shou ishtirokchilari rus xalqiga mansub bo'lib, jarayon rus tilida olib boriladi. Bu esa Osiyo mamlakatlaridan tashrif buyuruvchi sayyohlarga manzur kelishi aniq. Delfinlarning bajarayotgan harakatlarini ko'rgan inson lol qolmasdan iloj yo'q. Delfinlar birgalikda aql bovar qilmas tryuklarni amalga oshirishlari ularning naqadar aqlli ekanligini ko'rsatadi. Shouga kelib shunga amin bo'ldimki, haqiqatan ham Nemo delfinlari Pukettdagi eng zo'r delfinlar shousi ekan. Bunga o'zingiz ham guvoh bo'lib turibsiz. Ana endi navbat ajoyib auksionga yetib keldi. Ko'rib turganingizdek, bu yerda hozir auksion boshlanib ketdi. Ya'ni delfinlar chizgan rasm auksionga qo'yildi. Kelgan sayyohlar, tomoshabinlar uni narxini tobora ko'tarishib borishyapti. Juda ham qizg'in ketyapti. Hozir ko'ramiz, oxirgi bahosi qancha bilan belgilanar ekan. Auksion qiziqarli bo'lib o'tmoqda. Tomoshabinlar suratning narxini tobora ko'tarib borishmoqda va nihoyat delfinlar yaratgan san'at asari o'z xaridorini topdi. Suratning oxirgi bahosi 2000 vat bilan baholandi. Juda ham ajoyib. Menimcha har bir inson o'zida mana shunday delfin chizgan surati bo'lishni xohlardi. Demak, delfinlarimizning keyingi o'yinlari, shoulari ham boshlandi. Ko'ramiz. Barcha tomoshabinlar delfinlarning shou ishtirokchilari bilan birgalikda bajarayotgan xatti-harakatlarini katta ishtiyoq bilan kuzatishmoqda. Ofarin, tasanno. Bunday shouni faqatgina ko'rib, zavqlanish mumkin. Delfinlar shousi tugadi, juda ham ajoyib shou bo'ldi. Bir olam taassurotlarni oldim. Ana endi esa delfinlar shousidan keyin bu yerda delfinlar bilan cho'milish hamda divingni ham amalga oshirish mumkin. Men mana shu narsani o'zimda sinab ko'rmoqchiman. Delfinlarni juda ham yaxshi ko'rib qoldim. Hozir esa delfinlar bilan cho'milishga ketdik. Azizlar, agar Pukettga keladigan bo'lsangiz, albatta delfinlar shousini tomosha qiling. Shou nihoyasida esa sayyohlarga delfinlar bilan birga suzish imkoni beriladi. Albatta sizni qo'rquv va hayajon bosishi mumkin. Aslo xavotirga tushmang, chunki delfinlar juda ham mehribon do'st. Ular sizga faqatgina olam zavq va unutilmas taassurotlar berishi mumkin. Ming afsuski, bu bizning Tailand bo'ylab uyushtirgan sayohatimizning nihoyasi edi. Ma, Feruzaxon, Tailanddagi super sayohatimiz afsuski o'z nihoyasiga yetib keldi. Meni yana bir oz qolgim kelyapti. Meni ham, lekin asalni oz shirinda. Ha, gapingiz to'g'ri. Tailanddagi unutilmas tabiat, ob-havosi, ovqatlari meni o'ziga juda ham rom etdi.
мурам етті. Айнасы шу шырын, шырын гене шырлы құртсызыр разырам етті өзге. Үттім оз, вақыт жүн езілет ме? Қазыр әшетмі. Тай халқының маданияты, яшаш тарзы, оларыны, инсанларыны ашы көңілеге, сәмімелеге, айнықсы әмеже табасум етіп юрышы. Мағыз шарчымас мүйкен жағы? Тоғыр айтасыз, Таиланд хақыты сауатлап гәпіріш мүмкін. Лекен біздің вақтымыз аз, біздің башқа мамлекетлердегі саяхатлар интизарлықпен күйәпті. Хаманасы тайор ма? Демәк, билетлер алынген, жамаданлар еғілген, аэропортке башымыз керек. Үнді шашылыш керек. Кеттік, қызармен қайлашмеймыз. Кейінгі көрсатуымызды көріш күнче деп қаламыз. Көріш күнче? Қайы! Bonito Kids – широкий ассортимент детской одежды. Габарджова, Габарджова, азиз достлар, эфирда турист бус көрсатуы. Біз дүнионың диққатке сазовор болған жойларының сіздердің етіборыңызге хавала етшісі давам етамыз. Қайзар, бұл гәлгі манзылымыз әсі өзінің әжай прақсы, табиаты оқатлар бұлан машғур болған Грузия! Хей!